har yili bo'layotgan ajrimlarda 40% umuman arzimagan masalalar, arzimagan sabablar bo'yicha bo'layapti ekan. Shu joyda ustoz zo'r narsani aytdi, ya'ni tushuntirib bir yashab ko'ringlarchi deb qaytarib jo'natganimizda 90% odam yashab ketgan deganda. Germaniyaning armiyasida bir necha yuz yillar avval zo'r bir strategiya qilishganda, ya'ni askarlar o'rtasida ko'p janjallar, nizolar chiqib, katta lavozimdagilarga kelavergandan keyin ikkita narsani joriy qilib qo'yishadi. Birinchisi, qayerda agar boshliqqa aytiladigan nizo paydo bo'lsa, yarim soat eng kamida uxlab olmasdan kelinsa jazo qo'llaniladigan bo'lgan. Yarim soat uxlab bo'lgandan keyin boshliqqa yozma holatda olib kirish kerak bo'lgan. Muammo. O'shundan keyin boshqacha yetib keladigan nizolar va masala janjallar 90% kamayib ketgan salkam deyishadi. Ya'ni birinchidan inson uxlab olganda o'zini bosib oladi, hovuridan tushadi. Aksar janjallar hissiyotni boshqara olmasligidan, ruhiy zaiflikdan kelib chiqadi. Ikkinchisi, inson bir sutkada o'rtacha 12 ming bilan 60 mingga yaqin fikr o'ylar ekan. O'shularda 80% negativ bo'ladi, salbiy. O'sha har xil xayol keladi miyaga. O'sha janjallashayotgan paytda ham, gapirayotgan gaplarni ham o'ylamasdan gapirayotgan paytlar o'zi nimani ustida gaplashyapmiz, nimani ustida tortishyapmiz deb qog'ozga tushsa tushadigan narsa yo'q, bir tuzukroq. O'shaning uchun qog'ozga, ya'ni Germaniyadagi o'sha armiyalarda masala bo'lganki, bu boshqa boradigan masalan o'zi yo'q ekan deb joyda yarashib ketishgan. Xuddi shunaqa qilish kerak. Ya'ni o'z-o'zini tartibga soluvchi tizim deydi buni. Iloji boricha saliga janjal qilib mahalla shuni punkt nima deydi o'zi, mahalla oila yarashtiruv komissiyasida. Xullas o'sha joyni janjalxonaga aylantirmasdan yozma kelsin avvalo. Keyin eng asosiy masala shu, biz o'sha bir qayiq teshik bo'lsa, ichkariga suv kiradigan bo'lsa, kirgan suvni paqirlab tashqariga to'kkanimiz foydasi yo'q, yangi sirib keladi. O'shaning uchun teshik qayerda desa, teshik ustoz aytgan joyda. Ya'ni yoshlar, ya'ni biz ham o'zi yoshmiz-ku, oila qurayotganlar oilani mas'uliyatini bilmasdan kiryapti katta maydonga. Er kim, xotin kim, shuni bilmasdan kiryapti. Ota-onalarga qancha sakrayotganlari bor yoki otalik, onalik nimaligini bilmayotganlari bor. Hali o'zi tarbiyaga muhtoj bo'lib, yana bolasini tarbiya qilish kerak. Ya'ni potensial jinoyatchilar ana shunaqa oiladan kelib chiqadi. Hamma narsa o'zi ilmsizlikdan kelib chiqadi. Bekorga aytishmaydi, najot ta'limda deb.